35 mingga tort, tatib ko'ramiz. Bismillohi rohmanir rohim. Ta'mi 100 mingga beradi. Yangi yilda ikki soha egalari pulli qilishadi. Biri esa konditer, tort sotib soqqani qilsa, ikkinchisi ana shu konditerdan olib tortni sotadiganlar. 35 ming so'mga qanaqa tort bo'lishi mumkin deysizmi? A'lo darajada. 35 mingga o'zimiz qizlarimiz mehr berib tayyorlagan retsept asosida bo'lsa, 40 ming so'mga турецкий retseptini xarid qilasiz. O'zgacha ko'rinish, ta'migacha umuman gap bo'lishi mumkin emas. Siz tortlarni xarid qilib, sotib soqqani qilmoqchimisiz? Marhamat, sevimli brenddan xarid qiling. Namangan shahar bo'ylab yetkazib berish xizmatini mutlaq bepul amalga oshiramiz. Siz toshkentlikmisiz yoki vohadan? Muammosiz. Shunchaki tortlarimizga buyurtma bering. Siz uchun ham bepul yetkazib beramiz. Ammo siz sonini 500 dan yuqori xarid qilishingiz kerak. Tortlarimiz aynan shunday ko'rinishda bo'ladi. Xarid qilmoqchimisiz? Shu raqamlar bilan bog'laning yoki pastdagi havolani bosing.